İnsan balasının tabiatı kızık. Tinç ve asuda keçiyatken hayatını gah bilip, gaha bilmey zulmetke eylendiradı. Yok, fakat özünü emez, aile azalarının, yakınlarının hem turmuşunu izden çıkaradı. Keyin min pişeyman, min tavalla kılsın, gubarının arışı müşkül. Bugün sizge hikaye kılmakçı bulgen Buxoro vilayetinin Qorako'l tumanida sodir bo'lgan qotillik jinoyatining sabab va oqibatlarini aqlga sig'dirish qiyin. Ha, o'ylamay qo'yilgan nojo'ya qadam xatoliklar uchun tavbasiga tayangan pallada esa ancha kech bo'ladi. O'z erini o'ldirgan bunday kimsalarning qilmishini esa aslo oqlab bo'lmaydi. Yilning 25-aprel kuni Qorako'l tuman ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Mirob mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Fozilxo'ja Eshon qishlog'ida yashovchi Nodir Botirovni o'z uyida kimdir o'ldirib ketdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi voqea joyiga yetib borib, ro'y bergan holatga oydinlik kiritdi. Tumanning Mirob mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Fozilxo'ja Eshon qishlog'ida yashovchi Nodir Botirovning tan jarohatlari bilan o'ldirilgan jasad topilganligi haqida xabar kelib tushgan. Xabarga asosan tezkor guruh hodisa joyiga chiqib ko'zdan kechirilganda uni qasddan o'ldirilganlikda gumon bilan jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismida jinoyat ishi qo'zg'atib dastlab tergov harakatlari olib borilgan. Tergov guruhi jabrlanuvchi Nodir Botirovning shaxsiga oid ma'lumotlarni aniqlash barobarida u bir necha yildan beri Qorako'l Toshkent o'rtasida qatnayverib qiynalib ketadi. Ana shu bordi keldilar sabab oilasida doimiy ravishda janjal to'polonlar bo'lib kelgan. Aslida hammasi olis manzillardan boshlangan edi. Nodirning otasi Davlat Rustamov va G'aybulla Jo'rayevlar Qorako'l tumanidagi 40 kalla qishlog'idagi maktabda birga o'qigandi. G'aybulla sal tadbirkor chiqib Toshkent shahriga kelib uy joy qildi. Farzandlarini katta shaharda o'qitdi. Uyiga tez-tez kelib turadigan Davlat Rustamov G'aybullaning bo'yi yetib qolgan qizi Durdonani kelin qilmoq niyatida og'iz soldi. Hatto bir necha bor kuyov bo'lmiş o'g'li Nodirni ham do'stining uyiga boshlab keldi. Yoshlik, beboshlik deganicha bor-da. Durdona bilan Nodir ota-onalarining rayini qaytarmaslik uchunmi, yoshlik qilibmi, bir-biriga ko'ngil qo'ydi. Goh durdonalarning uyida, goh katta gavjum shaharning pana-pana joylarida uchrashib yurishdi. Bundan xabar topgan G'aybulla Jo'rayev qizi Durdonani ko'chaga chiqarmay qo'ydi. Bir kuni G'aybulla Jo'rayev do'sti Davlatni chaqirib, do'stlik, o'rtoqchilik o'z yo'lida, ammo hech qachon quda anda bo'lmaymiz deb qattiq gapirdi. Bebosh yoshlar Durdona bilan Nodir esa ota-onalarining noroziligiga ham qaramay Qorako'lga qochib ketishdi. Shundan so'ng ixtiyoriy, majburiy to'y bo'ldi. Asal oyimi, zahar oyimi boshlandi. Birin-ketin farzandlar dunyoga keldi. Turmush tashvishlari har ikkala yoshni ham esankiratib qo'ydi. Shahar havosini olib katta bo'lgan Durdona qishloq sharoitiga ko'nika olmay Toshkentga bo'zchining moksidek qatnashini qo'ymadi. Nodir esa janjalini. Boshida holat bo'yicha qo'zg'atilgan. Ya'ni o'sha paytda aynan bu jinoyatni kim sodir qilganligi haqida aniq dalillar bo'lmagan.
tegishli tusmonlar bo'lsa-da, lekin bu jinoyat aynan kim sodir qilganligi haqida dalil bo'lmagan. Tergov jarayonida marhum Nodir Botirov mazkur manzilda Raimova Durdona bilan birga ikki nafar voyaga yetmagan farzand bilan birgalikda yashab kelganligi aniqlangan. Raimova Durdona bilan Nodir Botirov 2012-yilda Toshkent shahrida tanishib qolib, shundan keyin turmush qurib, asosiy yashash joyi Toshkent shahrida bo'lsa-da, ma'lum vaqtda Qarako'l tumanida kelib yashab ketganliklari aniqlandi. 24 aprel kuni erta tongda Nodir Botirov turmush tashvishlari deb bozorga boradi. Bir qo'yni sotib, Toshkentga turmush o'rtog'i va bolalarini olib ketmoqchi bo'ladi. Ammo qishloq hayotiga ko'nika olmayotgan Durdonaga har bitta gap og'irlik qilayotgandi. Avvaliga dahanaki aytishuvlar katta urush janjalga aylanib ketdi. Bir gapdan qolmaydigan tilli jag'li Durdonani eri Nodir Botirov bir necha bor qo'li bilan bosh qismiga uradi. Uydagi baqir chaqirni eshitgan 4-chi sinfda o'qiydigan o'g'li Otabek kirib keladi. Farzandini aldab-suldab ko'chaga chiqarib yuborgan er-xotin janjalni yana davom ettiradi. Durdona Raimovaning aytishicha, turmush o'rtog'i Nodir Botirov Durdonaga pichoq bilan tashlangan emish. Nodirning qo'ldan pichoqni tortib olmoqchi bo'lganida bexosdan pichoq Nodirning chap ko'kragiga kirib, sinib ketganmish. Shundan so'ng Durdona achchiq ustida shu yerda bo'lgan teshaning orqa tomoni bilan Nodirning bosh qismiga bir necha bor urib yuborgan emish. Tezkor qidiruv harakatlari natijasida Raimova Durdona 24 aprel kuni ikki nafar farzandini olib taksi avtomashinasida Toshkent shahriga ketib qolganligi aniqlanib, uni tergov harakatlari jarayoniga jalb qilinib so'roq qilinganda 2022-yilning 24 aprel kuni turmush o'rtog'i Nodir Botirov bilan o'zaro oilaviy kelishmovchilik, ya'ni oilaviy kelishmovchilik endi bu yerda faqat turmush o'rtog'ini Toshkent shahrida yashab kelganligi, mardikorlik bilan shug'ullanganligi, iqtisodiy jihatdan ancha qiynalganligi sababli o'sha kreditga olgan qo'ylarini bir qismini sotib, bir qismini onasini Norbuyishni qo'liga qoldirib, Toshkent shahriga ketmoqchi bo'lgan vaqtida o'sha turmush o'rtalarida kelib chiqqan nizo natijasida Raim va Durdonani bir tarsak endi uni ko'rsatmasdan ham shunday deb ko'rsatib bergan. Bir tarsak urganligi sababli o'zaro kelib chiqqan janjal natijasida o'sha mehmonxonada sodir bo'lgan bo'lsa, oshxonadan borib xo'jalik pichog'ini olib kelib, turmush o'rtog'i Nodir Botirovning ko'krak, ya'ni yurak sohasiga bir marotaba urib, tan jarohati yetkazib, pichog'ining o'sha tiq qismi sinib qolganligi sababli uni o'ldirish maqsadida shu joyda bo'lgan tesha bilan Nodir Botirov bosh ensa sohasiga va boshqa joylariga bir necha marotaba qasddan urib o'ldirib, hodisa joyidan yashiringan. Ha. Jahl kelsa aql ketar deganlardek, aqlni jilovlay olmaslik aslo jazodan ozod qilishga asos bo'lolmaydi. Inson joniga qasd qilish esa eng og'ir gunoh hisoblanadi. Qonunga chap berib jinoyat izlarini yo'q qilishga urinishlar hamma zamonlarda bo'lgan. Durdona Raimova ham jahl usta qilib qo'ygan qotillik jinoyatini yashirish uchun uyini qulflab Toshkent shahriga ketib qoladi. Biroq Toshkent shahriga borib nimalar qilib qo'yganligi esiga tushib, qarindoshlariga qo'ng'iroq qiladi. Borib ko'ringlarchi, Nodir akam tirikmikan? Afsuski, Nodir Botirov o'z uyida ko'p qon yo'qotish oqibatida bu dunyodan o'tib bo'lgandi. Raimovaning aybi, guvohlarning bergan ko'rsatuvlari, jinoyat ishi doirasida tayinlangan sudgoyi, tibbiy, biologiya, ekspertiza xulosalari va boshqa dalillar majburiy bilan o'z isbotini topgan. Dastlabki tergovda to'plangan hujjatlarga asosan Raimovaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismi J bandi bilan ayblov e'lon qilinib, qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi tanlangan. Jinoyat ishi yuzasidan to'plangan hujjatlar bo'yicha ayblov xulosasi tuzilib, mazmunan ko'rib chiqishlik uchun sudga yuborilgan. Ayol. Ayolni bejizga gulga qiyoslashmaydi. Shoirlar ularga atab she'r bitadi. Hofizlar qo'shiq aytadi. Musavvirlar esa go'zal siymosini tasvirlashdan charchashmaydi.
Ammo ba'zan ana shu ta'rifi tillarda doston bo'lgan ayollarning nojo'ya qiliqlarini, jinoyatga qo'l urganini, hatto qorako'llik Durdona Rayimovaga o'xshaganlari esa o'z erini, ikki nafar farzandlarining otasini o'ldirib, eshikni qulflab Toshkentga ketib yuborgani uchun nahotki shu ham ayollar qavmidan bo'lsa deb yoqa ushlaysiz. Inson bolasi jinsidan qat'iy nazar yaxshi fazilatlarini namoyon etishi, solih amallarni o'zlashtirishi hamda jamiyatda ardoqli shaxsga aylanishi uchun birinchi galda ta'lim va tarbiya topgan, o'qigan bo'lish kerak. Afsuski, Qorako'l tuman hokimiyati, mahalla faollari, profilaktika nazirlari uzoq yillardan buyon ur-kaltak, sur-kaltak bilan yashab kelayotgan Botirovlar oilasi bilan jiddiyroq shug'ullanganida, madaniy, ma'rifiy suhbatlar qilganida, kelin Durdonani to'g'ri yo'lga boshlaganlarida bu mudhish jinoyatning oldi olinarmidi? Oilaviy janjal qayerdan kelib chiqdi? Endi oilaviy janjal bizlarni mahalla jinoyat qilgan Rayma Durdona bo'yicha bizlar mahallamizga kirib, 3 oy 4 oyda bayram tadbirlari arafasida kelib yashab ketgan paytlari hech bir qanday murojaat bilan mahallaga murojaat qilmagan, janjal bilan yo bir qo'ni qo'shni bilan qo'ni janjal qilmagan. Endi keyinchalik eshitgan bo'yicha er-xotin o'rtasida o'zaro pul masalasi bo'yicha nizo bo'lgan, shu bo'yicha kelib chiqqan. Uni erini o'zi Toshkent shahriga borib, fuqarolar ishlatardi. Yo'llar mashinani o'zi bu yerdan egalik qilib olib ketib, uy joy bilan ta'minlab, shuni ishlatardi. Bizlar ro'yxatda turgani bilan muqim doim Mirob mahallasida yashamagan. 75-80% Toshkent shahrida o'z otasining uyida yoki eri bilan kvartirada yashagan. Bu yerga aytganda bayram tadbirlari arafasida 3 oy 4 oyda 10-15 kun kelib yashab uydani bir tozalash maqsadida kelib ketgan. Mana bu xonadan mahalladan yurish nimasi bo'yicha borganlarimiz ham uyda yashash, uyda hech kim bo'lmagan. Hozir mahallada muhokama qildinglarmi? Jinoyat bo'lgandan keyin shu qishloqni o'zida ham muhokamasi bo'ldi. Qishloqni ikkita asosan ikki qishloq bo'lib bir necha marta aytib tushuntirildi shunaqa jinoyatlar qayta kelgisi oldini olish masalasi bo'yicha. Viloyat rahbarlari, tuman rahbarlari ishtirokida keyin muhokama qilindi. Nima desam ekan, bizlar mana shu narsaga tushunmay qoldik. Umuman ayol kishini erini o'ldirish darajasigacha borishiga umuman aqlini sig'dirolmaysan kishi. Faoliyatim o'zi aslida bu voqea bo'lgandan keyin bir oydan keyin boshladim. Lekin men bu narsani eshitib juda karaxt bo'lib qoldim. To'g'risi tasavvur sig'dirolmaydigan narsa. U o'z erini o'ldirish u vahshiylarcha umuman tushunmaydigan narsa, tushuna olmay qoldim. Lekin bu oilada aslida hech qandaqa bu oila aslida berdi bizning mahallamizda bir oy 15 kun yashagan, vaqtincha kelib yashagan, aslida Toshkent shahrida yashaganlar, kvartirada. Bizning mahallada kam yashaganlar, lekin mana shu kelib yashash davomida ham bu oila o'rtasida hech qanaqa kelishmovchilik, nizo umuman bo'lmagan. Faqatgina shu kelgan paytlari ba'zida bizlar shu soliq taraflama yoki bo'lmasa bola nafaqasi taraflama murojaat qilgan bo'lishlari mumkin. Lekin boshqa hech qanaqa ularda salbiy holat kuzatmaganmiz. Bizning mahallamizda u ma'lum vaqt kelib yashagan. U aslida o'zi er-xotin kelishmovchiligi bo'lsa ham masalan ular aytdimki, faqatgina 15 kun, bir oy davomida kelib bizning mahallamizda yashab ketishgan. Ular aslida kvartirada yashashgan Toshkent shahrida. Chunki erining ham ish joyisi o'sha yoqda, kvartirada Taxtabozorda ishlagan, o'sha yoqda bo'lgan. Oilasi bola-chaqasi bilan birga shu yerda yashagan kvartirada. Bizda yashamaganlar. Bizda ma'lum vaqt kelib yashab ketganlar. Lekin mana shu yashash davomida biror marta oilaviy janjal kuzatmaganmiz. Oilaviy nizo bilan bizlarga murojaat qilmaganlar. Urush janjal.
bir rivoyatda aytilishicha, kunlarning birida hayotning ko'p past balandlarini ko'rgan keksa donishmanddan bu yorug' dunyoga kelib nimani topib, nimani yo'qotganligini so'rashdi. Donishmand uzoq o'yga tolib javob beribdi. Hayotda ko'p narsani ko'rdim. Ya'ni behisob mol-u davlat, qator yorug' jo'ralar, lekin barchasini payti kelib birin-ketin yo'qotdi. Ammo aminmanki, agar yana mehnat qilsam, hammasiga qayta erishishim mumkin. Biroq dunyoga kelib bir bebaho xazinani yo'qotganimdan ming pushaymondaman. Bu behuda sarflangan vaqt qaytarib bo'lmas umr deya oh chekkan ekan. Qorako'llik Durdona Rayimova ham ertasini o'ylamay, qaltis qadam tashlab, gulday umrini sovuq panjaralar ortida o'tkazishga mahkum bo'ldi. Ikki norasida bolalar esa chirqillab, onamlab qoldi. Afsus. Ming afsus. Rayim va Durdonaga nisbatan bo'lgan jinoyatchi jinoyatchilar bo'yicha Qorako'l tuman sudida mazmunan ko'rib chiqilib, Rayim va Durdona O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga nisbatan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jinoyat ishi Buxoro viloyat sudida apellyatsiya tartibida ko'rib chiqilib, 1-instansiya sudining hukmi o'zgartirilib, unga nisbatan 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Ushbu jinoyatchi Oliy sudda kassatsiya tartibida ko'rib chiqilib, apellyatsiya instansiyasining ajrimi o'zgarsiz qoldirildi. Ha. Inson bolasining ruhi axloqqa, qalbi hislatga, aqli esa ilmga tobe sanaladi. Agar shu tobelik bo'lmasa, u insonligini unutadi. Insoniyat dunyosida tarbiya va ta'lim g'oyasi ustuvor. Bu egzak maqsadni o'ziga yuqtirganlarning umri esa mazmunli, hayot yo'li ravon kechadi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, o'ta og'ir jinoyatlarning 60%ini ilmu ma'rifatsiz, qonunlarimizni bilmaydigan shaxslar tomonidan sodir qilinmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda hikoya qilingan Durdona Rayimovaning qismati ham yuqoridagi fikrimizning yana bir karra tasdig'idir. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.